Baba, birinchi uzumni ko'rsat. Chiq, ukaxon. Mana, qimmat qayerdan olib keldingizmi bu? Shimlarni chiqchi, ko'rsatchi uzumni bek. Tepalari bilan quyoshga qarshi qilmasdan bitta chiqchi oyog'ingni. Baraka, salom. Dilshod aka, 200 so'm olib berasiz, akam bo'lasiz. Sizga ishondim. Sizga ishondim. 200 so'm, 12 800 beraman, bobo. Sizga. Sizga. Akam bo'lasiz. Aka, Sizga ishondim, aka. Sizlarga ishondim. Bitta telefon qilib so'rab olaman, aka. Bitta so'rab olay, aka. Yo'l beraman. Hali Пали чудес deydi amma, aka. Zal yordamida foydalanamiz. Ha, aka. Olaveraymi, olmaymi? Dilshod akamdan hozir sendan tomoshabinlar seni gapingga qarab turibdi. Haligidaqa ketyapti, Поле чудес larga cherigiga telefon qiladi, ong olmang. O'sha hamma eshityapti odamlar. Olaymi, olmaymi? 12 800 ming qildim, 13 ming bag' deyapti. Menga bozorda ertaga dushanba. Dushanba kuni deyapti. Dushanba bilan solishtiring bozorni deyapti. So'rang, uzumni ham bir ko'rib oling. Solishtiraverasiz ekan. Ko'rdim, Akmal aka. Ha. Qalay ekan? Atrofga ham olaveradi, Rahmat aka, olaveradi. Aka, siz nima deysiz, aka? Mana xo'p, keyin. Bo'ldi, uka, endi zaldan foydalanaman. Keyin, aka, bo'pti, xo'p. Bering deyapman. Keyinchi, aka, tarafimda olalasizmi? Keyinchi bir marta. Keyinchi. Nima deysiz, aka? 12 800. Berdingmi, nima deyapsiz? Aka, 200 so'm foydasi qiladi. Nima deysizlar, aka? Bering, bering. Bering, aka. Bir narsa dinglar, aka, hadeb o'tiravermang. Video kesib charchadim, aka, 1,5 soat bir. Aka, 200 so'm o'tasizmi? Sizga aytdim o'sha bo'lsa. Aka, расход iga hech bo'lmasa 100 so'm bo'lsa ham o'tib bering. Joningiz sog' bo'lsin. 12 900. Qani bo'g'olti? Rahmat. Bekiting, aka. Joningiz sog' bo'lsin, aka, rahmat. Alloh bozorini bersin, bolalar.